Selamünaleyküm. Şu kub bemorlarımız soruyordu. Doktor, ruhi ve cismani rivojlanishdan orqada qolish, turli xil namoyon bo'ladi. Shunday bolalar sog'ayib ketadimi? Va 100% sizni bizda qabul ketadimi? Deb. Men hozir bir bemorimiz to'g'risida gapirib beraman. Bu bemorimiz biz 97-yilda davolaganmiz. Ruhi ve cismani rivojlanishdan orqada qolish. Va tetraparez bilan demak bizga kelgan spastik ko'rinishlari bilan bizda 2001-2003 yillargacha davolandi va shu bola maktabda ham juda zo'r o'qimadi. To'g'risini aytish kerak, maktabda zo'r o'qimadi, lekin shu jismoniy rivojlanishi yaxshi bo'lib, demak o'sha o'rtoqlariga teng bo'lgandan keyin sal qaysar o'jar bo'lishni boshladi. Keyin yana maktabda ham yo yaxshi o'qimasa ham, lekin shu har xil o'sha dadalari ustida hunarmand dadalarning yonida yurdi. Hozirgi kunda shu bolaga juda havasim keladi, chunki bir katta hunarga egasi bo'lib, qo'lida bir ikki yaqin odam ishlaydi. Keyin aytadi, hozir ham kelib turadi, doktor ozgina qo'rqroqman, o'jarroqman, chidab turolmayman deydi. Lekin bu qo'rslik ba'zan shu bolaga yarashadi, tadbirkorni bir turi deyman. Uchun endi bu yosh katta yosh odamlar har doim ham intervyu bermaydi, lekin eldan elga naqdki, agar bemorlarga motivatsiya bersangiz, bemorlarga umid bersangiz, bu katta savob bo'ladi. Shuning uchun avval shu umid berayotgan odamni, demak, hozirgi kunda shu keyingi paytlarda duo qilib qo'yish, sog'liq tilab qo'yish bu xalqimizga, jumladan bizga obunachilarimizga qandaydir bir odat tusiga kirib hozir mana bir bemorimiz to'g'risida ma'lumot beraman. Man ayalari, katta buvalari keldi. Bu yerda ham ruhiy va jismoniy rivojlanish orqada qolish bor edi. Lekin shuni aytib qo'yayki, juda ko'p masalan olimlar yoshligida sho'x bo'lgan. Masalan, Winston Churchill 7 oylik tug'ilgan. 7 oylik tug'ilgan bu Angliyani, demak, o'sha 2. jahon urushi paytidagi, demak, prezidentlaridan biri. Va yoshligidagi xarakter to'g'risida ko'pchilik gapiradi. Bunday bolalar yetib oladimi? Juda yaxshi yetib oladi. Shuning uchun mana sizlarda qanaqa o'zgarishlar oldi, nima bo'ldi? Shu to'g'risida ochiq aytib bersanglar, necha oy bo'ldi davolanish? Kelganinglar. Qani ikkinchi bola, telefonni berchi menga. Nevaram 2 oy oldin kelib, 8 kungina davolanib ketdik. Chunki uni 3 kishi bo'lib ham epla olmardi. Hali yugurib ketib, mana bu nimalardan ham tushib ketaverardi. Shunaqangi nima edi, gapimiz to'xta, qo'y, unaqa narsalar bilmar edi. 2 marta sudurga bergandan keyin shunaqa bo'lib qoldi. Keyin yo'q, sudurgidan keyin yaxshi bo'lib, sudurgi boshqa bo'lmadi, kasal bo'lgan ichib o'tib sudurgi berib qoldi. Shunaqa narsa qiynaldi, oyisi ozib, cho'p bo'lib ovqat ham yeyolmardi. 3 kishi bo'lib qarasak ham epla olmadi. Yo'q, sizga kelib davolanganimizdan keyin mana shu klinikada sizga ilohim martabangiz ulug' bo'lsin, rizqingiz ziyoda bo'lsin, bolalaringiz rohatini ko'ring, bizga o'xshagan qancha qancha bemorlarga yaxshilik qildingiz, ilohim baraka toping, Allohning rahmati yog'ilsin sizga ilohim. Mana shu nevaramdan ana sizni lecheniyangiz olib ketganimizdan keyin kundan kun dorilardan keyin o'zgarish yuz berdi, haligi tonuslari ketib, baqirib o'zini nima sig'may ketardi o'shalari qoldi. Mana qizim ham sal odamga o'xshab semirib, sal ovqat yeydigan bo'ldi. Xudoga shukr qilaman sizni Alloh bizga uchratganiga. Ilohim martabangiz ulug', rizqingiz ziyoda bo'lsin, bolalaringiz rohatini ko'ring. Ilohim mana bobolari, buvilari, men buvisi bo'lsam yana bitta buvisi bor bobolari, hammasi olim, juda yaxshi insonlar. Ular ham ne umidlar bilan nima qilib sizda o'zgarish bo'lganini ko'rib, betga kelib ketganiga sizga rahmat, g'oyibona rahmatlar aytib, har kuni dasturxonda sizni nimangizga sizga doim nimalar so'rashadi, Allohdan yaxshiliklar so'rashadi. Ilohim
Nohaniz bundan ham butun bo'lib bolalarni qanchasi yordam berdingiz Allohga qilgan mana saxovatingiz. Toshkent bo'yicha ham gap siz haqingizda ko'p gap eshitganmiz. Mana shu qilayotgan saxovatlaringiz, hamma nima ihsonlaringiz Alloh yo'lda qabul bo'lsin. Ilohim martabangiz bundan ham ulug' bo'lsin, doktorjon. Odamlarga qilayotgan yaxshiligingiz uchun men sizga o'sha insonlar Toshkentdagi mana shu kasallar nomidan rahmat aytaman. Ilohim uzoq umr ko'ring baxtimizga. Amin. Alloh haqqiga baraka toping. Aya endi bir narsa so'ramoqchiman. Bizdan oldin nima diagnoz qo'yishgandi? Autistik kiritmalar bor deganmidi yo demagan? Autizm unaqa narsalar aytmagan, chunki bu 2 marta sudurga berganki bola uje rosa yaxshi ketyapti, bu birdan to'xtadi-da. Hali bu tengi meni yana boshqa nevaram ham bor-da o'g'limniki. Undan qarasak ancha farqi bor-da, yig'lavoradi, injiqlanaveradi. Keyin nerva patologga borsak, cherepnoyi bor, cherepnoyi bor deydi. Bir ikkita tabletka berdi shu bilan. Yani sizi eshitib qoldik-da. Boshqa joyga bormadik. Shetga kelardik, to'g'risida. Siz haqingizda eshitdim. Bu yerda tomografiyasini ko'rsatsam, bolaning miyasi ko'z bilan ko'rish darajasida nisbatan sog'. Chunki mana ko'pchilik meni kuzatib borayotganlar biladi, bizga 100% miyasi yo'q yoki irsiy programmalashtirilgan davosiz kasallar ko'p keladi. Va shu bilan bir qatorda ruhiy va jismoniy